Salom, sizlar bilan Lisa va bugun Ellaga menga xohlagan savolini berishga ruxsat beraman. Men nimadirni poylasam bo'ladimi? Sahnadagi Lisa va sahna ortidagi Lalisaning eng katta farqi nimada? Sahnada hammasi yuqorida bo'lishi shart va bunda Liza ijrochi. Men odamlar xursand bo'layotganini ko'rishni xohlayman. Ular turishadi va men bilan raqsga tushishadi. Bilasizmi, men ularni ishontiraman. Bu xuddi turamiz, turamiz va raqsga tushamiz. Sahna tashqarisida men juda xotirjamman. Uyda qolaman, Netflix tomosha qilaman. Mushugim va kuchugim bilan vaqtimni o'tkazaman. U meni ustimga o'tirsa, mening mushugim. Va uning xirillashi shunchaki ajoyib. Sahna oldidan qiladigan odatiy ishlaring. Men biroz cho'zaman, ibodat qilaman va uxlayman. Biroz mizg'ib uxlab olaman. Nima Blackpinkdagi qizlar bilan unutilmas tajriba bo'lib qolgan? Mening qizlarim bilan o'tgan yilgi tur. Hammasidan ham shopping qilishni yaxshi ko'raman va ovqatlanishni ham yaxshi ko'raman. Shuning uchun har doim ulardan qayergadir borishni va mazali ovqat yeyishni so'rayman. Biz har doim sayohat qilamiz va ko'pincha vaqtimizni birga o'tkazamiz. Xursand bo'lamiz, xafa bo'lamiz, lekin bilasizmi, bu menga yoqadi. Blackpinkdagi qaysi a'zo yaxshi maslahatlar beradi? Bu qiyin. O'ylashim bo'yicha ularning hammasi. Ular judayam har xil, lekin hammalari yaxshi eshitishadi. Ular menga yaxshi maslahatlar berishadi. Sen yaxshi maslahat berasanmi? Bunday deb o'ylamayman. Qaysi proyektingni xoreografiyasini o'rganish eng qiyini bo'lgan? Birinchi kuni hammasi qiyin bo'ladi, lekin hammasidan ham qiyini Rockstar qo'shig'ining klipi bo'lgan edi. Pardoz qilishni boshlashgunga qadar o'rganganman. Keyin esa biz syomkani boshlaganmiz. Bu bir kunda bo'lmagandi, balki bir soatda. Keyin pardoz, sochlar, keyin ha, men klipda suratga tushganman. Qanday dahshat. The White Lotus'da sening yoqtirgan tajribang qaysi bo'lgan? Ah, super. Bu aktyorlar bilan aloqa. Ular juda yoqimtoy. Men ularni yaxshi ko'raman. Hammasidan ham har bir uchrashuvda mazali tay ovqatini yeyish eng yaxshisi bo'lgandi. Eng past baholanadigan tay ovqati qaysi? Ular ko'p. Komuyan. Bu cho'chqa go'shti. Grillda pishirilgan cho'chqa go'shti. Guruch va maxsus sous bilan. Qaysi tay ovqatini sen yaxshi tayyorlaysan? Men pishirishni bilmayman, lekin faqat tay uslubida omlet tayyorlashim mumkin. Qisqichbaqalar, cho'chqa go'shti va maxsus sousni qayerga qo'shishni bilaman. Ha, bu mazali. Juda mazali. Katta bo'layotganingda qaysi artistlardan ilhom olgansan? Rihanna, albatta. Uning qo'shiqlari, uning uslubi, hammasi. Kiyinishi menga yoqadi. Kim bilan musiqada hamkorlik qilishni orzu qilasan? Senjosi. Men uni yaxshi ko'raman. Menga uning uslubi yoqadi. Hozirda qaysi qo'shiqni takror-takror eshityapsan? Jonim bilan buni aytaman. Ariana Grandening Boy Is Mine qo'shig'i. Qaysi kosmetika mahsulotisiz yashay olmaysan? Lab uchun balzam. Men usiz yashay olmayman. Qachonki sochlarim bunday bo'lsa, menga yoqmaydi. Qandaydir yopishqoq. Shuning uchun lab uchun balzam. Oxirgi marta qaysi serialni to'xtatmasdan ko'rding? Ajdar uyining birinchi mavsumi. Men yashilmanmi yoki qora jamodami? Men bilmayman. Men bilan va Ella bilan vaqtingizni o'tkazganingiz uchun rahmat. Albatta, Elladagi sentyabr jildimni ko'ring. Xayr.